Assalomu alaykum. Sanjirbek uskan avtomatlar obunachilari. Mana bugun haftaning seshanba kuni 20-fevral 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati O'zbekiston tumani Paxtavoston mahallasidamiz. Dehqon akamiz xonadonga kelganmiz. Hurmatli aka-ukalar, xudo xolosa, bu yerda xunajini ham bor, sigri ham bor, hamma-hammasidan ko'rib, o'zingizlar baham berasizlar. Nasib bo'lsa, ko'ryapsizlarmi, hurmatli aka-ukalar? Bitta gigant buqamiz bor. Hozir o'shani ko'rsatib ketamiz. Bular bu mollar qanaqa yemayapti, qanaqa ratsionni boqilyapti, shular haqida chiroyli qabzodini berib ketamiz. Bu yerda asosan o'zimizda xonaki jaydadi mollar. Xohlasa ko'rsatib boramiz. O'zining mol sigirlarining bolalari ekan. Undan tashqarida shves novosimiz bor. Gigant variantidan uni ham ko'rsatamiz. Xohlasa, lekin shvetni ish qovozlariga bo'lsa sotiladi. Bularni uni ham ko'rsatamiz hozir. Xolosa, ko'ryapsizlarmi? Oddiy usulda, oddiy joyda boqilayotgan ratsiondagi mollar. Hammasi mana o'zimizda jaydadi mollar. Bitta buqani ko'ryapsizmi? Gigantdi. Hozir orqa tomoniga o'taman. Xolosa, ko'rsatib boramiz. Tish 4 ta. O'tganda nay tomonga o'tganda ko'rasiz bu joy. Buqalandi. Bular mana bu yerda ham o'zimiz bular Qirg'izistondan kelgan novoslar. Yelkani ochibdi uni jonivor. Qilisan. Xolosa mana hammasi bular yangi bog'langan. Qolmanglar. Sizlar yaxshimi? Salomat bo'ling, rahmat Sanjarxon aka. Boshlandim xudo xolosa. Xudo xolosa boshladik. Bo'ldi. Bu yerda novoslar nechta? Novoslar shu 5 ta, 3 ta yu. Aha. Sanoqni ham bilmayman. Sanoq. Arqa tomonga o'tsak bo'laveradimi? Ha, bo'laveradi, bemalol. Ketdik seki. Endi katta novoslar shu 5 tada hozir. Asosan boquvdagi. Ha, boquvdagi. Narigilar endi yosh novoschalar uchun. Hammasi o'zingizlar molinglar bo'llar, ha? O'zimizniki, ha, jaydari. O'zimizda o'sha shvet aralash mollar. O'sha buqani yoniga hozir o'tamiz. Jonivor. Birinchi uni ovnasidan chiqib kutdirsin, bir tomonga o'tkazsak bo'ladimi? Xo'p bo'ladi, bo'laveradi. Shu yerga bitta o'tkazsak, xudo xolosa. Bular hali endi kichkina bular, ha? Kichkina endi bular. Bular yoshroq. Yoshroq. Xunajinlardan bor ekan. Xunajin. Bu ham o'zingizlar molingizlar bo'ladi. Bu ham o'zimizda shvet. Shvet, ha? Shvet, ha. Shvetni bolasi. Shvetni bolasi. Shvet sigir qaymoq haqiqatdan qaymoqlimi usti? Qaymoqli, sel qaymoq. Sel qaymoq, ha? Yog'li, ha. Yog'li bo'ladi. Yog'li bo'ladi. Juda yaxshi, ketdik bo'lmasam. Keyin bu yoqda ko'rib qo'yib, bu yerda ikkita xunajin bor ekan, uchta novoscha. Bular ham o'zingizlar molingizlar bo'ladi, ha? Bular ham o'zimizniki. Lamonlilar bolalar. Bular tish chiqargan, ha? Bu ha, ana shu tish chiqargan. Bu ikkalasi, bu qora hali chiqargan yo'q. Qora chiqargan yo'q. Ha, qorani uruqqa qo'yganmiz. Uruqqa qo'yilgan. Uruqqa qo'yilgan. Endi juda zotdor bo'lmadi-yu, lekin sal anguska tortdi. 400 kilo oshiq ekan ikkalasi, ha? Ha, 400 kilo oshiq ular. Vesi 400 kilo oshiq. Vesi zo'r. Buni 400 kilo yon beri. Bu ham shulardan kam emas. Ana shu birinchidagidan bu qora. Yo'q, yo'qolmadi. O'zimiz ham ishonmadik, lekin haqiqatdan o'sha taroziga tortganimizda ha, tortib ko'rdinglarmi? Tortib ko'rdik. Og'irmi bu? Bu pali bu og'ir chiqdi. Ha, yaxshi. Amaki bilan kelmas. Xo'jaga qalay bu qolar? Yaxshi. Zo'r-a? Shetda boqyapsiz, hozir o'zimiz jaydadan novoslar bilan, keyin Qirg'izistondan novoslar boqyapsiz, ha? Ha. Farqi qanaqa? Farqi baribir Qirg'izistonniki shunday to'g'risini aytganda yaxshi ekan. Yuvoshroqmi? Yuvosh effekt berishi ham zo'r. Zo'r ha, baribir. Zo'r. Yaxshi. Siz anaqa nasldagi buqalar boqmaysiz? Biz endi qiziqyapmiz. Endi. Xohlasa, ha, lekin shvetga baribir qiziqimiz baland endi. Bu ham shvet sigirmi bu? Bu ham shvet sigir. Ha, sigir. Mana shuda asosan, ha? Ha, endi narigi sut beradiganlar tashqarida, bular hozir bo'g'oz. Mekalasi. Aha. Mana endi gigantga kelyapsiz, xudo xolosa. Metr yozmaysizmi? Metr. Metr. Metrni olib kelavering, hozir sekin bitta. Mana shu buqani telefonda haqiqatan kichini ko'rinyapti. Bitta metrlab, uchta tomoni metrlab, bitta bo'yini, uzunligini, yelkasidan, keyin shoxidan bitta kichini o'lchab beramiz. Buqani bitta o'zingizlar baho berib qo'yasizlar, xudo xolosa. Ana qarang, jonivorda tish 4 ta ekan, lekin o'ta yuvosh. Yuvib yesa Alloh xolam, yolg'onchi bo'lmasa 8 kilodan kam kelmasa kerak. Balkim og'irog'i kelib qolishi mumkin. 900 kilo kelib qoladi, 800 kilo kelib qoladi.
Şimdi boyun ölçelik. Yuvaş gene ama. Yuvaş. O da yuvaş bu. Tek. Yerge koyup. Tek. Hani tahminen. Vay vay. Böyle 45 mi ne çi bu? Az. Hani yerge koyduyuz. Yerge koyduyamaz. Tola koyun. Aha. Bir elik pilus. Ne var sizden? Uzunluğunu. Hayır, hocake. Hocake, anşı kallatıya koydu. Bu tohtat benim özüm koyamam. Tek. Bir de gelgesin ölçeyi toht. O tohtun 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 tepege alalım. Tepege. Asıl şokhan bu parası gelin. Ne çıkı yaptı? 246. 246. Yeni yelkesini ötesek ki? Yelkesini koyayım mı? Tek. Bu kanaka ne? Neçe? Biri 50 eken. Biri 50 mi? Biri 50 eken. Biri 50 ki, biri 50 eken. Nasıl tayyor günü bu? Vay, amına kadar. Dokula, tutuştuk hadi hemen. Canım adam etten bitti lazım bu olayı buna. Maşallah. Zor ha. Ay satı odamız ha? Şunu satı odamız. Urukka dokulası. Ha urukka nasıl olamayan digenlerge, şıkvazlarge. Agar yeni damdaganımız 15 mi teyken bana teyze var. Vav. Bu kadar ne kadar yani ki? Yaman egen. Şıkvazlar telefon kılı orasılar ha. Neç pul pulu? Pulu 35 böyle digence. Kımmetle mi etmedik? Aha. Böyle digence. Doğru mu hacake? Madis yapıştırıp şu ha endi. Hoca gene madis. Bulur adam. Pulu var gazon. Pulu var gazon ha. Pulu qimmat. Lekin tushunganga zo'r. Tushunganga zo'r. Nasıl olaman deganga zo'r, xudo xolasa. Hozir nima yapti bu? Foydalanaman deganga ham zo'r. Bu ertalab silosni uni o'tlarga aralashtirib beramiz. Omuqta qilib. Omuqta qilib, sovuqlik qilmasin deb. Yemi kunjara bilan kepak sholxa ko'lasini. Ko'lasi aralashtirib. Qo'yganmonlar ozroq. Qo'yganmonlargachi. Qo'yganmonlarga ham yemi shu o'zini holatiga ko'tarildiganiga qarab beramiz. Kunjara bu narsa yedimi bu yemaydimi? Bu o'sha kunjara, sholxa, kepak uchun. Ko'lasini ha. Necha kilo taxminan bir kunda? Hozirgi kunda. Hozirgi kunda 4 kilodan 8 kilo quruqcha tortib beramiz. Quruqcha? Ha. Maşallah. Lekin yana ham 5 kilo 6 kilo bo'lsa ko'taraveradi bu. Ko'taraveradi, ha, buni endi. Asa. Semiradigan holatga kelgan, lekin buni hozir faqat nima deydi? Suv ishga emas, iloji bo'lsa uruq qolaman deganga. Uruq qolaman deganga tishini ham ko'rsangizlar, ha. Kelganda ko'rib olasiz, lekin men ko'rdim, tishi 4 ta, xolosa kelib ko'rishlaring mumkin. Novosti bemalol. Qo'yam tagi g'ish ekan molxonani. Tagi g'ish, sijiglar to'lishib ketadi. Mana shunaqa quruq turadimi pastiyan? Quruq turadi pastiyan. Bir kunda 2 mag'al shipirib, tozalaymiz. Apilga bilan quruqlab tozalaymiz. Xudo xolasi. Shuvasilikka boqamiz. Shuvasilikka. Jonivorlar asosan sigirlar ham ko'p ekan bu yerda. Sigirlar ham bor. Sigirlar ko'p. Nomer nechchi? Telefon nomer 97-lik. 97-lik. 555. 555. 90. 90 37 37 doxlasa telefon qilasizlar kelib bemalol. Qassob akalarimiz qilish hojati yo'q. Faqat uruqqa yoki yana dalshi boqaman degan inson bo'lsa bemalol telefon qilishlari mumkin. Mana bo'yini o'lchadik, vesini, shuv vesini taxminan aytib ketdik. Bemalol kelganingizdan keyin telefonni hamma mol har xil ko'rinadi. To'g'ri, katta mol kichikroq ko'rinib qolishi mumkin. Kichkina mol kattaroq ko'rinib qolishi mumkin, lekin yoniga kelib bitta ko'rsangiz, o'zingiz bitta seskanib qo'yasiz, xudo xolasa. Yoki buni tashqariga olib chiqish iloji bo'lganda, tashqariga olib chiqqanimizda unda vabshim bo'lardi, mayli endi joyidan siljitmay turaveraylik. Kelganda o'zingiz ko'rib olishingiz mumkin, xudo xolasa. Mana tutishni qarang aka. Bu qani? Bittani aytamanga tushunib turib berdim menga. Yuchi. Yur. Cho. Vo. Kallang ko'tar endi. Bitta go'ynani ko'rsatchi. Ma. Qo'shdi. Hojaga sizga bu bo'yin bermaydi yo. Sizga ham shuncha bormi hojaga? Ya'ni kichiroqmi?
600-700 oturası da sizge. Maşallah bu kanaka da. İlk kuray mı sizge? Ana bu kanaka. Da kolası. Anşinle kasıdan kötü orasıyla. Onlar kaçan boğulan gen? Bular? Bular ge 40 gün bop kaldı. 40 gün? Ha. Özgür sırası bilindi mi? Özgür sırası bilindi. Yuvaş ha bular ha? Yuvaş. Bular yuvaş. Geçen onu boşanıp yatıp ortadaki. Aha. Juda yuvaş anşitten çıkmadı. Yeter sırası böyle koyduk. Yakşı. Oyun koyun kumar başa. Oyun kumadı. O neyle hali gelecek bular ha? Ha bular gelecek. Gelecek. Daha olası gelecek bular. Juda yakşı. Buradan bir yıldan ki. Xolos ular. Ko'rinib qoladi ular. Ular o'rniga chiqib, ha? Nasib bo'lsa. Nega belanib? Bo'ldi. Mana akalar narxini aytib qo'ydik. Bundan boshqa mol sotilmaydi, ha? Bitta mashin. Qassoblarimizlar bobom bor. Ha? Qassob, qassob. Qayerda u? Ana shu uchalasi, endi nariyoqdagi, hozirgi 5 ta. Ular ham sotiladi, ha? Ular ham aka qassoblar ma'qul bo'lsa. Oltitagini bo'lsa mi? Yo'q, 8 ta. 8 ta. 8 ta. Bo'ldi, bo'l. Agar qassob akalarimiz oladigan bo'lsa, qassob poplar, misol uchun hozir mana shularga qassob suyadigan holatda so'qim bop, mana shuni olsa, bu keyin narada nima turdi-yu? 3 ta. U boradi. 5 ta, 2 ta xunajimiz ham bor. 2 ta xunajim ketaveradimi? Ha, ketaveradi. 6 ta uvas, 3 ta xunajim. Bo'ldi, tushunarli. Yaxshi, hurmatli akalar, mana shu mollar, xohlasa kelasizlar. O'zingizlarga yoqqanini olib ketasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Rahmat hammaga.